Yine navbatdagi masalalarga o'tamiz. 13-masala. Paralelogramning 2 ta tomoni berilgan, 4 va 3 ga teng. O'tkir burchagiga 60 gradus. Kichik diagonalni toping. Buni topamiz. Agar bu tomon 3 ga teng bo'lsa, hozir mana bu tomon ham 3 ga teng bo'ladi. Endi mana bu 3 burchakdan x tomonini topishimiz mumkin. Buning uchun kosinuslar teoremasidan foydalanamiz. X kvadrat teng 3'nin kvadratı koşu 4'nin kvadratı. Minus 2 köpaytırı 3, 4. Köpaytırı. Kosinus 60 gradus. Teng. Kısablayımız. 3'nin kvadratı 9. 16. Kosinus 60 gradus 1 taksım 2 geteyim. 2'ler kısa hareket edin. 3 köpaytırı 12. 16'dan 12'ni ayırsak. 4 ga teng, 4 qo'shuv 9, 13 bo'ladi. Demak x teng ildiz ostida 13 ga. Javob paralelogramning diagonali ildiz ostida 13 ga teng. Navbatdagi masala. Paralelogramning ikkita tomoni berilgan. 4 ga teng, 6 ga teng. Bitta burchagi 30 gradus. AC diagonalini toping. Ya'ni katta endi katta diagonalini topamiz. Buning uchun burchaklardan boshlaylik. Bu burchak 60 gradus bo'lsa, u holda mana bu burchak 120 gradus bo'ladi. Chunki burchaklar yig'indisi 180 gradus bo'lishi kerak. Paralelogramning katta diagonalini x bilan belgilaylik. Xo'p, buni bu yuqoridagi 3 burchakda ABC 3 burchakda tomon 6 ga teng, burchak 120 gradus, AB tomoni 4 ga teng. 4 ni yozamiz. Yeni yana kosinuslar teoremasidan x'ni topishimiz mumkin. X kvadrat teng. X kvadrat teng 4'ni kvadratı qo'shuv 6'ni kvadratı minus 2 köpaytiru 4 6 köpaytiru kosinus 120 gradus. Kosinus 120 gradus minus 1 taksim 2 ga teng. 2'ler qisqarib ketadi. 4'ni kvadratı 16. 6'ni kvadratı 36. Minus. Minus ga minus plus bo'ladi. 4 kere 6. 24. Ne hisoblaymiz? 16 ga 24 ni. Mayli 36 ga qo'shaylik. 36 ga 24 ni qo'shsak. 60. 60 ga 16. 76 bo'ladi. Demak x teng ildiz ostida 76. Shunday qilib, paralelogramning katta diagonali ildiz ostida 76 ga teng ekan. Mana navbatdagi masala, 15-masala. Paralelogramning ikkita tomoni berilgan, 4 va 6 ga teng, kichik diagonali 5 ga teng. A'si katta uning katta diagonalini toping. Xo'p, bu yerda biz quyidagi formuladan foydalanamiz. Paralelogram uchun d1 kvadrat qo'shuv d2 kvadrat teng 2 a kvadrat qo'shuv b kvadrat. Mana bu formuladan foydalanamiz. Bu yerda d1 d2 paralelogramning diagonallari a va b lar tomonlari. Masalan, a tomon 6 ga teng. B tomon 4 ga teng. Bitta diagonali 5 ga teng. Mana bu diagonalni topamiz. Tenglik yozadigan bo'lsak, D1 kvadrat qo'shuv 5 ning kvadrati 25. 2 ko'paytiruv 6 ning kvadrati 36. 4 ning kvadrati 16. Bu yerdan D1 ni topamiz. D1 kvadrat teng. Va buni hisoblaydigan bo'lsak, 30 40 46, 52, 104, minus 25. Şimdi bu ham teng. Hop, 25, 14, 9, 79. Demek d1 kvadrat 79 ga teng ekan. U holda d1 teng, ildiz ostida 79 bo'ladi. Shunday qilib javob. Katta diagonal, AC diagonal,
İldiz ostu da 79 ge teng. Keyingi masala. Onu altı. Paralelogramda o mana bu kesme 4 keteng, balandlik 6 keteng, kesme 4 keteng, balandlik 6 keteng, bitti ötkür burçagi 45 gradus keteng, onun paralelogramının mana bu tamamını topin, x ile belgelengen tamamını topin. Obdasta biz mana bu üç burçagini, masalanın içinden başlayımız, mana bu üç burçagini karayımız, bitti burçagi 45 gradus, bu doğru burçagi 3 burçag. Onu ikinci burçagini ham topishimiz mümkün. 90'dan 45'ni ayırsak, bu ham 45 bo'ladi. Demek mana bu 3 burçak teng yorli 3 burçak ekan. Çünkü iki de burçagi teng. Eğer bu 6 ga teng bo'lsa, o halde mana bu kesme ham 6 ga teng bo'ladi. O halde x teng. Mana bu tomon 6 qo'shuv 4 10 ga teng. O halde x ham 10 ga teng bo'ladi. Çünkü paralelogramning qarama-qarshi tomonlari teng bo'ladi. Xo'p, navbatdagi masala. Paralelogram diagonallari berilgan, bitta diagonali 8 ga teng, ikkinchi diagonali 6 ga teng. Diagonallar orasidagi burchak 60 gradus. Mana bu tomonni toping. Paralelogramning mana bu tomonni toping. Xo'p, topamiz. Bu tomon mana bu tomonga teng. Ha, shu yerda x bilan belgilaydik. Endi paralelogramlar mana bu noktada kesişiyatı. Bu noktada diagonallar teng 2 ga bo'linadi. Agar bu 8 ga teng bo'lsa, uni yarmi 4 ga teng bo'ladi. Bu 6 ga teng bo'lsa, uni yarmi 3 ga teng bo'ladi. Demek mana bu 3 burchagining 2 ta tomonini bilamiz, 4 va 3 ga teng va ular orasidagi burchagini ham bilamiz, 60 gradus ga teng. O halde kosinuslar teoremasidan biz x ni topishimiz mumkin. X teng x kvadrat teng 3 ning kvadrati qo'shuv 4 ning kvadrati minus 2 ko'paytiruv 3 ko'paytiruv 4 ko'paytiruv kosinus 60 gradus. Kosinus 60 gradus 1 taqsim 2 ga teng. 2 lar qisqarib ketadi. 3 ning kvadrati 9, 4 ning kvadrati 16, 3 kere 4 12 teng. Mana bu 4 ga teng, 4 qo'shuv 9 13. Demek x teng ildiz ostida 13 ga. Shunday qilib paralelogramning bu tomoni ildiz ostida 13 ga teng ekan. 18-chi masala. Yana paralelogramda balandligi 4 ga teng, mana bu kesme 3 ga teng, mana bu kesme 5 ga teng. Diagonallarini toping. Paralelogram diagonallarini topamiz. Va bitta diagonalni, mana bu diagonalni osonlikcha topishimiz mumkin. Masalan, D2. D2 bilan belgilaydigan bo'lsak, ikkinchi diagonalni. Mana bu to'g'ri burchakli uch burchakdan topamiz. D2 ning kvadrati teng 5 ning kvadrati qo'shuv 4 ning kvadrati. 25 qo'shuv 16 teng 41. Demak, D2 teng ildiz ostida 41 ga. Bunu topdik. Mana bu tomonni ham topishimiz mumkin. 3 ning kvadrati to'g'ri burchakli uch burchakdan x bilan belgilaydigan bo'lsak, u holda x kvadrat teng 3 ning kvadrati qo'shuv 4 ning kvadrati teng 9 16 25 x teng 5 ga. Hop, diagonalni topdik, mana bu yerda tomonni topdik. X 5 ga teng ekan. Endi ikkinchi diagonalni topamiz. Buning uchun yana mana bu formuladan foydalanishimiz mumkin. D1 kvadrat qo'shuv D2 kvadrat teng 2 A kvadrat qo'shuv B kvadrat. Bitta diagonalni topdik. D1 kvadrat D2 ni kvadrati 41 ga teng. 2 ko'paytiruv A kvadrat qo'shuv B kvadrat. Bu tomon 8 ga teng. 8 ning kvadrati 64. A 8 ga teng. Kvadrati 64 bo'ladi. B mana bu tomonni topdi. İkinci tomonni 5 ga teng. 5 ning kvadrati 25 bo'ladi. Ana bu tenglikdan biz D1 ni topishimiz mumkin.
D bir kvadrat teng. Hisoblaymiz bunu. 2 ni 64 ga ko'paytiradigan bo'lsak 128. 2 ni 25 ga ko'paytirsak 50 minus 41. Va mana buni hisoblasak 50 minus 41 9. 9 ni 128 ga qo'shamiz 137 bo'ladi. Demak D1 teng ildiz ostida 137. Shunday qilib diagonallar ildiz ostida 41 va ildiz ostida 137 ga teng.